Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari, hurmatli do'stlar, hurmatli obunachilarim. Mana 500 taga yaqinlab qoldik. Inshaalloh yana podpiska qilib like bosib yuborasizlar videoga, kontentlar yana ko'proq chiqishi uchun oldindan rahmat. Bugungi video murojaat yana Jahongir Otajonov haqida. Jahongir Otajonovni tarafkashlarimi, muxlislarimi yo saylovchilari deymizmi endi? Bular shularni bular ne tolka siyosatga tushunmaydi. Bular umuman bir tug'ma notavon, tug'ma bir qo'ymijoz. Ya'ni 200%, 100% o'sha haqiqiy muxlislari bo'lsa, 100% muxlisi bo'lib turmoqchi bo'lgan haligi neytralda turgan odamlar. Qolgan 100%. Nimaga desangiz, bunga isbot qani desangiz, hozir men haligi xalqchil yo'l bilan tushuntirib beraman Jahongir Otajonovni holatini. Hamma tushunadigan yo'l bilan. Endi shunda ham tushunmasalaring bilmadim, hurmatli deymi yo behurmat deymi shu Jahon akani orqasida bayroq ko'tarib yasha yasha Jahon gazini bos deb, lekin boshiga muammo tushsa chiqib ikki og'iz gap bilan himoya qila olmagan manqurt tarafkashlari. O'zi sizlar Jahongir akani unaqa boshiga muammo tushganda sizlar chiqib himoya qila olmaganlaring, faqat kommentda uni poddeshka qilganlaringdan o'zi sizlar kimliklaring ma'lum o'zi. Yana bir endi video murojaat, kimdir PR deydimi, kimdir tirajini ko'tarish deydimi, nima deb tushunsalaring, menga misol uchun men blogerman, publishniy odamman, menga baribir kim qanaqa tushunishi, g'iybatchi deysizlarmi? Xo'p. Demak, Jahongir Otajonovni hozir men xalqchil qilib tushuntirib beraman. Masalan, qaranglar. Bitta futbolda umrida o'ynamagan bola, futbolda umrida o'ynamagan bitta bola Manchester City shahriga borib, Manchesterga borib, Manchester City klubini eshigini taqillatib, Gvardiolani chaqirib, "Hurmatli Gvardiola, men mana shu klubni jonimdan sevaman, o'lishga ham tayyorman futbol uchun. Meni klubingizga oling. Любой pozitsiyada o'ynayman" desa. Bunday qaraydida, xo'p mayli, karyerangda ichki qanaqa bir qaysi klublarda o'ynagansan, nechta gol urgansan, qaysi pozitsiyada o'ynagansan, yo'q, men gol urmaganman, klublarda o'ynamaganman, umrimda endi futbolga bugun qiziqib qoldim, срочно qiziqib qolib yoningizga uchib keldim desa. Gvardiola qabul qilamanmi mana shu narsani deb, misol Mirziyoyev Gvardiola desak, bunaqangi umrida siyosat bilan shug'ullanmagan Jahongir Otajonov xuddi shu holat bo'lyapti da, hozir tushuntirayotgan bo'lsam. Qabul qilarmi Gvardiola shunaqa o'yinchi borsa? Gvardiola yoniga aytadida, karyera qil bo'pti, bormaydi, juda klublarda o'ynab o'zingni ko'rsat, ayog'ingda bir kuching bo'lsa, keyin men qabul qilaman deydi, to'g'rimi? Keyin bu futbolchi chiqyapti-da, chiqishlar qilib haligi, mana Manchester bugun yutqizdi City, bunda Gvardiola aybdor, agar meni o'yinga solganda yutardi, ya'ni Manchester City klubi yutardi, men bu klubni sevaman, muxlislar sevaman, masalan ichida futbolga tushunmaydigan dalbayobali tupoylar chiqib turib, mana shuning uchun yutqizdi-da deyapti-da. Shunaqa tupoysizlar sizlar. Shuni orqasida yugur yurganlar. Endi mayli, futbolga ham tushunmaydigan shunaqaligilariga, muxlislariga boshqacha holatda tushuntiraman. Masalan, men o'zimni misol keltiring. Rustam Musoqov yoniga borsam, kuchli rejissyori borib turib, Rustam aka, assalomu alaykum, men kino o'ynamoqchiman, ismim Zoyirjon. Mana shu olmoqchi bo'lgan, suratga olmoqchi bo'lgan mana shu filmingizga, mana bir marta kino olmoqchi bo'lsam, meni bosh rolga qabul qiling. Yuboraman. Men sizni filmingiz uchun bor jonimni, bor kuchimni bag'ishlayman, tuda suda desam, Rustam aka deb betimga qarab turib, rahmi kelsa endi kinochi bo'lmoqchidir, aktyor bo'lmoqchidir deb. Maydaroq bir rolni beraman senga, epizod. Shuni bir qoyillatsang, keyingi kinolarda mayli kattaroq rollarda ijro etasan desa. Yo, men faqat mana shu rolni, mana shu bosh rolni o'ynayman desa, qanaqa kulgili chiqadi? Rustam Musoqov g'alati holatga tushadimi shunda? Jahli chiqib, to'r yo'g'alay, ko'zimga ko'rinmas, sendaqangi aktyorda deydi-da, to'g'rimi? Keyin chiqib turib, Rustam Musoqov mana meni qabul qilmadi, o'zbek filmini men rivojlantirib yuborardim, tuda suda deb mana bunaqa gapirsam. Qanaqa holat bo'lardi? Ozgina bunday o'ylanglarda, fikrlanglar. Shuncha sizlar siyosatga tushunmaysizlar. Yoki bo'lmasa, yana bitta
juda ham oddiy holat. Masalan, bir shahardan ikkinchi shaharga aytaylik, avtobusda ketmoqchisiz-da. Shofir shunday chiqib turib, "Meni vaqtim yo'q, u haydashga mana kulichni 15 yashar bolaga berib qo'yapman, lekin bu ehtiyot bolasizlar, xushyor bolasizlar, bu bola umrida avtobus emas, yengil mashina ham haydamagan" desa. Siz rozi bo'larmidingiz avtobusni haydashiga u yerda 50 ta odam bilan? Va u shaharni vayron topam qilib chiqib ketadi, to'g'rimi? Ya'ni O'zbekistonda avtobus deb hisoblaydigan bo'lsak, hozir bu boryapti-da shopirga "Tush, davay, men haydayman" deyapti-da. "Keting, men haydayman, keting, keting, shopir aka, keting, men haydayman" deyapti-da. Men bir yo'lovchi sifatida aytaman, ketingizni qising. Patsancha deyman. Sizga emas avtobusni haydash. Siz o'zingizni orqangizni upravlat qiling, davlatni upravlat qilguncha. Sizga emas haydash, boringda o'sha o'zingizni tarafkash o'sha yo'lovchilaringizni borib avtobusga o'tirgizib, o'zingiz boshqa avtobusga o'tirgizib, o'zingiz haydoring o'shalar bilan. Qayerga bor avariya bo'lib ketasizlarmi, yonib ketasizlarmi, portlab ketasizlarmi, nima bo'lsalaringiz bo'laveringlar. Faqat men o'tirgan avtobusni haydamang, sizda tajribangiz yo'q. Siz shopir emassiz. Deyman, bunga haqqim bor yo'lovchi sifatida. Siyosatdan gapirma, tuda-suda deydi yana. Men bir fuqaro sifatida haqqim bor. Men prezident bo'laman desa, men aytaman, bo'lmaysan deyman, chunki sen karyerang yo'q deyman. Jahongir aka, karyerangiz yo'q, mayli bitta tumandimi o'yinda o'zingiz bilganingizdek boshqarib, agar zo'r siyosatchi bo'lsangiz aytasiz, umumiy boshqaruv chata qolgandan keyin bu kichkina-kichkina joylar ham boshqarish qiyin bo'ladi deyishingiz mumkin. Mayli siz o'sha kuchli siyosatchi bo'lsangiz, o'shitdi yorvoringchi bitta tumanni boshqarish, tumanni aholisi sizdan rozi bo'lsinchi, o'sha Xorazmda bitta yomonroq tumanni, sal orqada qolgan tumanni olib turib siz rivojlantirib beringchi, qoyil qolingchi. Haqiqatdan rivojlantirib bersangiz, hammani ilhomi keladi sizga, chiqib olib haligi quruq havoga o'sirmasdan bo'laydigan ishni qiling-ku. Ey xudoyim, yana muxlislari buni orqasidan yugurib yurganiga meni kulgim keladi. Tentakmisizlar, sizlar tomlarni qanaqa zombiysizlar ey. Mana oddiy misol, avtobusda 15 yashar bolaga berib qo'ysa tajribasi shopirga, o'sha avtobusda o'tirib boshqa shaharga ketarmidingiz? Mollar degim keladi, endi shunaqadagi tarafkash bo'lib turib, o'zi sizlarni yana bir paftora aytib qo'yay. Boshiga muammo kelganda borib xolohvol so'ramagan odamlar, sizlar qanday qilib uni kommentda himoya qilasizlar? Qaysi vijdon bilan himoya qilasizlar? Men Jahongir akani masalan san'ati bor, menga lishni menga primoy ziyoni yo'q odam bu odamdi. Lekin baribir shunday bo'lsa ham men o'zimni fikrimda aytishga majburman, bir fuqaro sifatida, bloger sifatida aytaylik. Itakali. Like bosib, podpiska qilib kommentga o'z fikrlaringizni yozing. So'kini-pokini yurmanglar, keragi yo'q. Masalan, sizlar so'kinganlaringizda men ijodni to'xtatmayman. Men chiqib gapirgan bilan balki Jahongir aka ham o'zini faoliyatini to'xtatmaydi. Prosta men fikrimda aytaman, xolos, bitta birov-birovga protiv emas. Prosta sizlar yozayotganda eshaklik qilib qo'yapsizlar, xolos. Ba'zi birovlar, bir xilgilar xolisona yozyapti. Menga aytyapti, tajribangni oshir, bloger. Lekin bir tajribang kam ekan deyapti. Misol shunaqa gaplarga men naborot kirib rahmat aka deb qo'yaman. Nimaga? Chunki aybingizni to'g'ridan-to'g'ri, to'g'ri tomonini aytsa, endi kirib olib, "Sen usan, sen busan, sen sotqinsan" deya o'rgan odamga keyin so'kib yozishga men ham majburman. Like bosasizlar, podpiska qilasizlar, itakdali, iloji bo'lsa guruhlarga tarqatib yuboringlar, shubha Jahongir akaga e'tiborsin. Jahongir aka sizni hamma yaxshi ko'radi. To'g'ri, ba'zi bir haqiqatlar gapirayotgan xonalaringiz bor, faqat aka sizga ba'zi siyosiy tajriba kerak-da aka, bir katta hukumatga bir kelishingiz uchun. Qanday sizni hozir insof bilan ayting-da, qanday sizni hozir bir katta lavozimga biz tayinlaymiz? Salomat bo'linglar.